Voy, ha, bolajonlarim, yaxshimisizlar? Voy, mayli, qilasang ham, o'zinglarga qaranglar, bolam, o'zinglarga qaranglar. O'zim qilib olaman. Voy, qizlarim, bolanglarni olinglar. Qilmasanglar ham mayli, bolam, o'zim qilib olaman. Olinglar. Voy, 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 voy. Xudo xohlasa, kelin otam ishimni qo'limdan oladi deb adashar ekanmiz biz qaynonalar. Mayli, nimayam berdik, borlariga shukur. Hayot degani mana shunisi bilan qiziqda. Nima dedinglar? Layk bosib ketinglar. Ay jonim meni, ay go'zal qizim men. Ayajon, bu ovora bo'lmang, o'zimiz qilib olamiz. Voy, mayli, mayli, bolalarim, hijolat bo'lmanglar. Hali quvolasizlar, vaqti keladi. Quvolasizlar, bolalarim. Qaynana, qaynanam, jonim qaynanam. Yoqimli so'zlari bolim qaynanam. Mani erkatoy kelinlarim hamda shirintoy nabiralarim nima bilan band? Voy, jonim bolalarim. Voy, sho'rim. Mani kelinlarim mani kirganimni bilishmadi-yami? Bular o'zicha telefon ko'rib o'tiribdi. Bu bolalar bo'lsa o'z holicha o'ynayapti. Man bo'lsam bularni maqtab hammaga jar solib yotibman. Kelin poshshalari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu nima o'tirish endi, qizlarim? Bolalar o'z holicha, qarayni, zerikib ketgan Ra'no qizim. Asiya nima qilishini bilmay o'zi bilan o'zi o'ynab o'tiribdi-ku. Man sizlarni hammaga maqtab, kelinlarim undoq, kelinlarim bundoq deb jar solib yuribman. Eh, bolajonlarim, bu davringni g'animat. Bolalar bilan o'ynash kerak. Voy, meni asal qizim, meni egizak qizim bor, mana shunaqa. Voy, egizakchalarim. Pasik, pasik, pasik. Mashina, qizim, mashina. Voy, voy, voy. Assalomu alaykum. Shahnodani qizlarim bilan yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamang. Yaxshimilar, tuzukmilar, Shahnoza yaxshimilar? Keliningiz bu, ha? Bu kelinim. Yaxshimilar, charchamang. Televizorda ko'rib turamiz, ana kun chiqishuvdi hammaligingiz. Rahmat. Tuzukmisiz, salom so'rab qo'ying. Hop, Turamiz, ha? Hop, sog' bo'linglar. Ana, cho'chib uyg'ondi. Bu ikkita cho'choqni. Mana. Voy, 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 voy. Ana qizlarim. Nereye gidiyorsun?